Kattalarga yo'l berish kerak. Xo'p. Oyi, menga nima olib keldingiz? Mana, har doimgidek juda shirin edan. Yur ketdik. Rahmat oyijon. Oyi, amakim kelyapti. Shamol meni uchirib yuboradi. Uchirmaydi. Ana, belgi bor. Yo'l beradi. Teskari uch burchak ekan. Ana shu, yo'l bering degani. Ketdik. Bog'cha opam kattalarga yo'l berish kerak degandi. Ammo kimga yo'l bermadik? Bog'cha opang aytgan gap odob qoidalari. Bu esa yo'l qoidalari. Hozir biz asosiy yo'ldamiz. Biz asosiy yo'ldamiz. Biz asosiy yo'ldamiz. Yo'lda to'g'ri yurish kerak. Biz asosiy yo'ldamiz. Biz bog'chada foydasiz o'ynaymiz-ku. Ajoyib mamlakat. Atrofda qarakdan aylanar shinalar, yugurar mashinalar. La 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 la. Yo'l bog'cha emas. Bu yerda o'ynashmaydi. Bunda qoida bilan yuriladi. To'xtaymiz. Nega to'xtadik? Odamlarni o'tkazishimiz kerak. Hey, uchadi vız-vız, piyaladi vız-vız. Mitti voy Matiz, onu tanıyorsunuz. La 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 la, la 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 la. Bolam to'xta, to'xta! Bu ish kelyapti. Och yo'lda! Bolam to'xta, to'xta! Bolam, bu nima qilganing? Hech narsa qilmadimmi? Yuragimni yording-ku. Sal qolsa poyezd urvarardi. Nega bunaqa qilding? Kattalar kichiklarga yo'l berarkan-ku. Ama kim katta, biz kichik, u yo'l berdi-ku. Biz katta, odamlar kichik, biz yo'l berdik. Poyez katta, biz kichik, u yo'l berish kerak edi-ku. Doim esingda bo'lsin, poyez bilan hazillashib bo'lmaydi, bolam. Unga har doim yo'l berish kerak. Shlagbaum bilan svetoforni ko'rdingmi? To'xtashimiz kerak. Kattalarga yo'l berish odob qoidasiga kiradi. Yo'llarda harakatlanishda esa qoidalarga amal qilinadi. Ko'chada esa yo'l belgilari, yo'l chiziqlari nima qilishni ko'rsatadi. Bu yerda katta kichik bo'lmaydi. Faqat belgilar aytgani bajariladi. Qoidalarning farqini endi tushundim. Rahmat, oyijon. Yura qol, o'g'lim.